Рукшан Нур студиясе. Uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun biz Tolibjon va Meneraxonlarning nikoh bazmida o'tiribmiz. Shu fursatdan foydalanib 2 yoshga baxt tilaymiz. Butun baxt tilaymiz. Meneraxonda hozir chiroyli kelin salomlarni sizlarga taqdim qilamiz. Qani marhamat.
Oh,
sizga baxtdan taxt tilayman, tog'lardan boshingizga toj, husn mulkingizga omonlik, toji taxtingizga ravoch, baxtli bo'linglar. Bugun sizlarning xizmatingizda Ravshannur studiyasining ijodiy xodimlari, chiroq ustalari, kamerachi, kaminai kamtar, hammamiz sizlarning xizmatingizdamiz, xudo xolasa. Bugun aytgan qo'shiqlaringizni aytib berishga harakat qilamiz.